Assalomu alaykum, dada. O'g'liz bir yillik xizmatni o'tab keldi. Как раз sxema o'tlar yulgin, o't. Xo'p, bo'ladi. O'rtoq dada, o'g'liz bir oylik xizmatni a'lo darajada tugatib, bag'ringizga sog' omon qaytib keldi. O'g'lim, yaxshi kelding, o'g'lim, qiynalmadingmi? Qiynalib ketdim, dada, yomon qiynalgan bir oylik. Ichkariga. Qalay bo'ldi xizmat? Qiynalmadingmi? Xabar ham ololmading. Yo'q, dada, qiynalmadim. Yaxshi hammasi. Qalay bo'ldi xizmat? Qiynalmadingmi? Ha, dada, xizmat qattiq bo'ldi. Ayang to'yga ketuvdi. Ayam yopgan nonlar yomon sog'indim, dada. Ha, o'zi bir oylikka bordim, 20 kun non olib bordim-ku men. Bormagan kunlari sog'inib qoldim-da. Hozir olib chiqaman. Sutam. Menga qara, bu bir yillik xizmatda parashyutdan sakradinglarmi? Ha, dada, bir yilda ikki marta sakradim. O'g'lim, anaqa parashyutdan sakradingmi? Ha, parashyut yomon bo'ldi, dada. 29 kun parashyutdan sakradim o'zi ham. Ha, sen 27 kunda kelding. Ketadigan kuni vaqt o'tkazgani ham sakraverdim. 5-6 marta sakradim bir kunda. Orada parashyutsiz qora salabani tushib ham sakrab yubordim-da. Yo'q. Ha, yomon xizmat qildim.